Eng oxirgi versiyasini o'ynaymiz. Maskin Apple. Va men o'zimning shaxsiy zonamni ko'rsataman. Ko'rib olasizlar. Qani boshlaymiz. Mana kiramiz. Play. Bo'ldi. Sizlar ham mana shunday o'tkazmoqchi bo'lsanglar eng oxirgi versiyasini. Lekin mana sizlar ham o'tkazmoqchi bo'lasiz, lekin Play Marketda pulli bo'ladi. Sizlar bir bunday qilsangiz bo'ladi. Happy Modga kirasiz. Agar telefoningiz kuchsiz bo'lsa, bilmadim. Lekin mayli, kuchli bo'lsa o'tkazsangiz bo'ladi. Happy Modga kirasiz. Happy Modga kirganingizdan keyin siz bitta o'zi Minecraft chiqib turgan bo'ladi. Chiqib turmagan bo'lsa, siz yozasiz Minecraft deb. Endi chiqadi. Men sizlarga ko'rsataman. Qani chiqib ketamiz. Mana kiramiz. Hozir men sizlarga ko'rsataman qanday qilishdi. Mana chiqib turgan bo'ladi. Agar mana shu yerda chiqmagan bo'lsangiz, mana yerda yozasizlar. Bo'ldi. Mana yerda yozasizlar. O'zi bo'ldi, mana yerda chiqmayapti-ku. Nima yerda bunday bosasiz, o'zi chiqib ketaveradi. Mana. Mana Minecraftga bosasiz. Mana yerda mana birinchisi turibdi, mana 1.21.100.20. Mana o'zi turgan bo'ladi. Mana menda o'tkazilgan install. Bossam yana qayta o'tib ketadi. Va o'chi bilib oldinglar, mayli Minecraftga kiramiz endi. Kirdik. Mana bo'ldi, kirib oldik. Va bugun bu chang yaxshi daromad. O'chirib tur. O'zim videosini bo'ldi. E'tibor bermanglar. Mana videoyim ko'ryapti ukam televizordan. Hozir men sizlarga ko'rsataman. Bu mening zonam. Bo'ldi. Bitta kompot qishlog'ini yaratib qo'yganman. Sizlarga keyingi videoda qanday qilishni o'rgataman. Uy. Nimadir ham qo'tyapti-da shu. Nimadir bu? Mana bo'ldi, bu mening uchar apigasim. Uchmaydi. Shaldira aravadan uchar. Shaldira arava ham bundan tez uchadi. Aka, qani qurdingiz? Qurmaganman, to'poy. Ha? Buni qurishimga milyon yil ketadi-ku, qursam ham. Buni shunchaki skachat qo'yganman bu zona. Yo'q, zona emas, u uyda. Kompot qishlog'ini ham skachat qilib qo'yganman, bolalar bilmagan bo'lsanglar, bitta boltachan rasmi turgan narsa bor-u, o'sha olmosli bolta rasmi turgan narsaga kirsanglar, shunaqa bilganlar bildi, bilmaganlar bilmadi. Keyingi safar shorts qilib o'rgataman. Keyingi videoda. Nima qo'tib? Voy kallanga mana eshik ham bir buzuq eshikdan ham qaranglar. Bosmasa ochiladi, bossa yopiladi. Dabdalik. Warden. Qo'yganman chunki buni e'tibor bermaysizlar balla. Ukam videomni ko'rayotibdi. O'zimni videoyim o'zi ko'rayotibdi. E'tibor bermanglar, kompot qishlog'i agar mana shunday qilsanglar, mana bunaqalar chiqishi kerak sizlarda ham. Ha, sanalar chiqishi kerak. Agar sizlar boshqachadan qilib qo'ygan bo'lsanglar chiqmaydi albatta. Cho'pda nimadir bag bo'lyapti. Qo'ching qaranglar nima. Internetim yo'q qo'yganim yo'qotyapti. Hozir bir Android bu. Yo'q, iPhone emas. Samsung A51. Amerika'da. Amerika'da baribir. Amerika. Amerikani o'chir. O'zbek siyla Minecraft'lari zo'r ukam. Baribir-da. O'chirib tur, video ketyapti-da. O'zimizda. Nima bu endi? Bolalar qayerdir opam ko'raman keyingi safar. Ushqada ushqa. Artini ko'ryapti endi bu. O. O'maydi, qaranglar yotsa bular. O. Bo'lmazdi. O, ha, mayli, tushdik. Yerdan tushamiz. Astagi bale. Ey. Spektator. Spek. Et. Ha. Kirib o'laman. Cho'tta nimadir sababdan qotib. Changni ham ko'p qo'yarganman. Granoni ham ko'p qo'yarganman. Ketdik. Qishloq tagiga kirib ketamiz. Qani shu qishloq tagida nimalar bor ekan? Bu kompot. Blok. Blok. Mayli, kiramiz. U. Nima yerda yeydi bu? Cho'ta yomon qo'yapti. Ovozini pasaytir. Survival rejimiga o'tamizda va spektator rejimidan chiqamiz. Bo'ldi. Men sizlarga keyingi safar kompyuter masalan sizlarda qaranglar. Men keyingi safar shortsdaman. Bedrock versiyani kompyuter versiyaga o'xshash qilishni o'rgataman. Keyingisida. Keyingi videolarda kommentga yozsanglar, agar obuna bo'lib qo'ysanglar, men shunaqa videoni chiqaraman. Agar mana shu videoyimga 10 ta like yig'inglar, chiqaraman o'sha videoni. Kompyuter versiya qilishni o'rgataman men. Juda kompyuter versiya bo'lib ketmaydi-yu. Lekin o'xshash bo'ladi. O'lmas. I. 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 Ha, ikkisidan to'libdi. Mana kallasiga. Uyimni buzib tashladim. Bir video olishga ham qo'ymaydigan ukam sizlarga xalaqit berayotgan bo'lsa kerak, to'g'rimi? Kommentariyaga yozib qo'yinglar. Xalaqit beryapti deb. Biz ishimizni qilaveramiz. Nima qilsak bo'ladi, bolalar? Menda bir nimadir qilishga menda planlar yo'q, bolalar. Sizlar kommentariyaga yozib qo'yinglar. Nima qilay? Menda unaqa planlar yo'q, bolalar. Meni qiziqtiringlar sal. Menga bir topshiriqlar beringlar, qilib chiqaman. Qilmasam bilmadim. Hammalaringnikini qilishga ulgurmayman-u. Lekin bir ikkitalaringnikini qilishim mumkin. Aka yomon meni o'zi tashlaydilar. O'chir o'zing. Tiqilib kelasan videoga faqat. Like bosmanglar. Like bosmanglar deysanmi? Bolalar hozir 1 minut. Hozir like bosinglar. Abone. Cho'tta yomon qo'tyapti. Shu nimadir bo'ldi-da. Pasaytir desa ko'tarib olaveradi. Pasaytir video ketyapti, artin videosi bo'lsa ham. Buni qo'yib bo'lmaydi. Qopchamga solib qo'y. Narsalar ko'payib ketdi. Qopimni yarmi to'ldi-ku. Buni dastida. Ha, mana shuni buncha bosib yuboraman. O, va, endi tuxumini man boshimga uramanmi? Ya, uyim musurka emas, boshqa joyga tashib bering. Qo'y. Yoqqa tashlaymizda, mana bu yoqqa solib qo'yamiz. Bir deganda to'ldimi? O'chirib tur debman, man senga qo'yib beraman mana shu. Mayli bolalar, video tugadi. Hammaga xayr.